Bo'ladi, iloji. Nimalar qilyapsiz endi? Gap. Nima deysiz? Shu o'tiribman. Ha, o'tirib. O'tiribman. Sira bo'lmasa qanday boy bo'lgansiz, aka? Ismingiz nima? O'zingizni tanishtiring. O'zingizni tanishtiring, ha, qanday boy bo'lgansiz, aka? Zanjirlarni taqib olibsiz, zanjiringiz qancha turadi? Zanjirim 200 dollar. Ha, bitta zanjirimi u, aka? Na turmasa 200 dollarmi? На, серьезно. O, billa, yon boysiz ekan. Ochkingiz qancha turadi, aka? Ochki 500 mingga olgan. Пиздец. 500 mingga olgansiz? Ha. Yo'q, e? Amerikadan. Amerikadan nima yomon, a? Sochingizni qanday? Kimga qildirasiz? Kimga oldirasiz sochingizni? Qaysi barberga oldirasiz? Sochimni shu amerikalikdan o'rganib kelganman sartaroshdan. Ha, o'rganib kelgansiz, o'zingiz qilaverasiz demak. Ha. Ustingizdagi rubashkani qancha olgansiz? Buni 750 mingga. А, нормально говорю все? Ha, oldingizdagi qo'riqchingizmi, aka? Oldingizdagi qo'riqchingizmi? Yo, bu ukam. Ha, ukangiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bizni boy akani ukasi bo'lasizmi? Bundan-da qiziqarli videolar YouTube kanalimda bo'ladi. YouTube kanal silkasi profil shapkasida.